Assalomu alaykum, qadrli yurtdoshlar, aziz muxlislar, qadrdonlarim, yori do'stlarim, qarindosh urug'larim. Men haqiqatda otamizni biroz toblari yo'q. Kechigidan, lekin bugun Allohga behisob shukr, yaxshi tomonga o'zgarish bo'ldi. O'zlariga keldilar, Xudo xolasa. Bemalol gaplashyaptilar, tushunyaptilar, javob qaytaryaptilar. Allohga behisob shukr, bu judayam bu holatdan keyingi yaxshi ko'rsatkich. Lekin shunga qaramasdan bu yerda o'sha ayrim og'zi bo'sh, og'ziga tiliga bo'sh bo'lgan hovliqma mana shu axborot tarqatuvchilar ehtiyot bo'lishinglar menimcha to'g'ri bo'ladi, o'zingizlar uchun ham, o'zingizlarni ertaga xalq orasida rost so'zlovchilar safida turishinglarga qaysidir ma'noda xizmat qiladi, agarki doim rost xabarlarni tarqatsanglar. Shuning uchun biroz o'zingizlarni faoliyatingizga jiddiyroq qarashinglarni iltimos qilardim. Va shu fursatdan foydalanib bu yerda otamni salomatligi uchun kurashgan barcha vrach doktorlarga minnatdorchilik bildiraman. Ayniqsa mana shu oblastnoy bolnitsada faoliyat yuritayotgan, Andijon shahrida oblastnoy bolnitsada faoliyat yuritayotgan shifokorlarga men chuqur minnatdorchilik bildiraman. Barcha imkoniyatlarini qilishyapti, harakat qilishyapti. Xudo xolasa otam sog'ayib ketsinlar, men xalqimizdan mana bugun muborak juma kunida, Ramazon oyini ulug' kunlaridan, yana juma kunida men sizlardan jamoadan duo so'rab iltimos qilaman. Mana shu bugun juma namozlarida albatta yodingizdan ko'tarilmasa, otamni haqlariga duo qilsanglar xursand bo'lardik. Rahmat.